Ana shuni qo'lga berib kelinglar deganlar. Bitta tizimimiz 2600 so'mdanmi? 2600 so'm bo'ladigan bo'lsa, 260 so'm bo'ladi o'rtasi. Faqat yozish kerak qo'liga, давление chiqayapti, ozgina podstandingiz bormi? Yetisini beshtasini Bugun kim oladi? Sumkani Jamoldan. Jamoldan kim oladi? Listlik. Sherzodga aytasiz, so'rab kelyapti. Yana nima yotibdi? Izosalid bormi? Nechta bor? Mana endi deyapman, mana qaranglar. Rubiy, endi 12 sumkani ko'ring deyapman. Omborga 12ni qo'ying. Qolib qoldi. Nechta? 108? 108. 50 bor edi. Nechta? Farq ko'rishganlar bor, so'q yaqin qolgan o'rtoqlar, nimaga man har bir shu narsaga qadalayapman? Mana hozir shularni kasallarga kelsalaringiz kim uchundir ichadida foydalanadi. Bu 71 kun qolganmi, yoki 69 kun qolganmi? 69 kundan keyin buni muzurga tashlash kerak o'rtoqlar. So'rab o'tgan dori nima qilasizlar hozir? Foydalanishyaptimi? Sizga o'xshab, menga o'xshab dori olmay o'tirgan odamlar qancha? Давление sini dori olib icholmay o'tirgan muhtoj odamlar qancha? Beringlar, nimaga bermayapsizlar? Man aytyapman, beringlar. Parasetamol sotib olishga qurbi yetmay o'tirib, temperatura qilayotgan odamlar. Nima bermaysizlar? Nimani bosib o'tiribsizlar? 12 sumkada? Ana shunday yomon ehtiyot bo'lish kerak. Yana so'rayapman, nima davolayapti? Digoxin bor, ana shuni faqat Digoxinni ham borku. Bemalol yurak yetishmovchiligi bo'lgan kasallarga, mesatin arritmiyasi bor kasallarga bermaysizlar. Arritmiyasi bor kasallar bor, mesatin arritmiyasi kasallar. O'tiring, Jahon, bu safar kelingga ertaga masalani nimani ishlashni aytishni. Xo'pmi? Qo'shib o'tirmay ko'pchilikni orasida. Musulmon. Ho'kiz necha? 14.